Yo'l transport hodisalarining oldini olish, birinchi navbatda harakat ishtirokchilarining qoidalarga qanchalik amal qilishi va yo'l infratuzilmasiga bog'liq. Shuningdek, haydovchilik guvohnomasini o'qib, adolatli imtihonlar orqali olish ham muhim ahamiyatga ega. Bunda korrupsion xatti-harakatlarga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Jizzaxda Vatanparvar tashkiloti mas'ul xodimi fuqaroga haydovchilik guvohnomasini olib berish uchun evaziga 1100 AQSh dollari olgan vaqtda qo'lga olindi. İqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Jizzax viloyat boshqarmasi tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tadbirda Vatanparvar tashkilotining Jizzax viloyatida ishlovchi mas'ullardan biri qo'lga olindi. Uning haydovchilik guvohnomasi berishga vakolati bo'lmasa-da, xizmat mavqeidan foydalanib, qaroga B toifadagi haydovchilik guvohnomasi olib berishni va'da qilgan. Buning uchun tanishlari borligini, qaro o'qishga bormasdan 10 kun ichida guvohnoma olishi mumkinligini aytgan. Xizmat evaziga 500 AQSh dollari va yana bir fuqaroga B C toifadagi haydovchilik guvohnomasini olib berish evaziga 600 AQSh dollari talab qilib, jami 1100 AQSh dollarini xizmat xonasida olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Xonasidagi kuzatuv kamerasi orqali huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarini ko'rib, pullarni derazadan uloqtirib, izlarini yo'qotishga bo'lgan harakati unga foyda bermadi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari davom etmoqda.